qo'yish bizlarda bergan. Qandaydir tarkibli olyumga 0,5 mol suv qo'shilib 258 gram yangi olyum olingan. Unda sp3 bilan sp2 gibrid orbitallar 2 ga 5 nisbatda olingan olyum degan. Bu bizlarda keyingi olyum dastlabki olyumni topishimiz kerak. Bu uchun biz mana sifat tuzilishini yozib chiqdik. Va esa ochgina. sp3 mana bu kislorod sp3 gibridlangan, mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta orbital gibridlanishda ishtirok etib 4 ta gibridlar hosil qilgan. Bu ham keyin bunda ham mana 4 ta sigma bog' hosil qilgan mana. Shuning uchun 4 ta demak 12 ta sp3 orbitali bor. Sulfat setan 1 mol olsak, demak sp3 orbital faqat sulfat seta bo'ladi, 12 ta bo'ladi. Keyin bu ikkita kislorod atomi sp2 gibridlangan, chunki bittasi mana pi bog' hosil qiladi, bitta elektron. Bitta elektron pi bog' hosil qilsa, demak gibridlanishda bitta, ikkita, 3 ta orbital ishtirok etadi. Yani sp2 gibrid orbital hosil qiladi 3 tadan har qaysi. Demak bunda 6 ta. SO2 ni yozdik mana. Buni kislorodlar bittasi p orbital elektronlar qo'shib hosil qilgan, bunda ham bitta p elektron qo'shib hosil qilgan. Xuddi shunday bularda ham hammasida ham oltin go'rti ham mana oddiy bir hosil qilgan elektronlar bitta, ikkita, 3 ta bo'lgani uchun bu ham sp2 bo'ladi. Bular ham hammasi mana sp2 bo'ladi kislorodlar. Demak 3 ta 12 ta sp2 orbitali bor. Uni n mol olsak mana 12 n bo'ladi. Demak sp3 uchun faqat sulfat seta bor 12 ta. sp2 esa ham sulfat setada 6 ta bor. Ham bunda 12 ta bordi, n mol olgani uchun 12 n bo'ladi. Nisbat 2 ga 5 degan. Reglamani ishladik, n teng 2 chiqdi. Demak olingan olyumimizda 1 mol sulfat setaga 2 mol esa o'sh to'g'ri keladi. Molyar massasi bo'lsa 258. Bizlarda ham massasi 258. Demak mana shu turishda 1 mol. 0,5 mol suv qo'shilgan bo'lsa, dastlabki olyum topishimiz kerak. Endi 0,5 mol suv qo'shilganda 0,5 mol SO3 bilan reaksiyaga kirishadi. Va 0,5 mol sulfat setan hosil qiladi. Bizlarda bu yerda sulfat setan qarasak, mana 1 mol bo'lsa, dastlab mana 0,5 mol sulfat seta bo'lgan. 0,5 reaksiyada hosil bo'lgan. SO2'miz mana bu yerda 2 mol birikkan holatda turibdi, 0,5 reaksiyaga kirishgan. Demak, dastlab 2,5 mol SO3 bo'lgan, SO2 deymiz, SO3 bo'lgan. Demak, 0,5 ga 2,5 yoki bo'lmasa 1 ga 5 nisbatda bo'lgan dastlabki olyumimiz, keyingi hosil bo'lganimiz 1 ga 2 nisbatda.